Navoiy viloyatida ana shunday shaxslar saksovullarni kesib sotayotganini aniqlandi. Viloyat ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish boshqarmasi tomonidan o'tkazilgan reyd tadbirida ularning faoliyatiga chek qo'yildi. Viloyat ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish boshqarmasi inspektorlarining faoliyatida tungi reydlar alohida ahamiyatga ega bo'lsa, quyosh botdi deguncha brakonyerlar ovga chiqishadi. Saksovulni kesish holatlari ham aksariyat vaziyatlarda aynan kechki vaqtga to'g'ri keladi. Ana shunday tabiatga bosqinlardan biri inspektorlar tomonidan bartaraf etildi. U az rusumli avtomobilda 5 kub butani kesib, voqea joyidan qochishga uringan fuqarolar qo'lga olindi. Navbatdagi reyd natijasida Rot tumanida yashovchi fuqarolar tomonidan noqonuniy ravishda saksovul o'simlik butalarini qayirib sindirib kelayotgan holat aniqlandi. Ushbu holat yuzasidan qo'yanoma tuzib vaqtinchalik jarima maydonchasiga qo'yildi. Tabiiy filtr hisoblangan saksovul butalari endi cho'l hududini shamol va chang ko'tarilishidan himoya qilmaydi. Boisi o'simlik o'tinga aylandi. Aslida shu maqsadda ham uning tanasiga bolta urilgan edi. O'simlik dalil sifatida musodara qilindi. Mahalliy ekotizimda alohida qiymatga ega o'simlikni kesgani uchun fuqarolar tabiatga yetkazilgan 1 million 300 ming so'mlik zarar va 1 million 115 ming so'm miqdorda jarimaga tortildi.